Joriy yilning 17-avgust kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida boks bo'yicha 51 kg bo'lgan vaznda 2 karra olimpiada o'yinlari chempioni O'zbekiston iftixori Hasanboy Do'smatov ishtirokida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayubxon Rahmatullayev so'z olib, Hasanboy Do'smatovning boksdagi faoliyati hamda erishgan barcha yutuqlari haqida batafsil to'xtalib o'tdi. Shuningdek, O'zbekiston degan nomni butun dunyoga tanitib, ikkinchi bor olamshumul natijani qayd etganligi alohida e'tirof etilib, barcha shaxsiy tarkib nomidan keyingi xalqaro musobaqalarda ham g'alabalar bardavom bo'lishligi tilandi. Shu bilan birgalikda chempionga qimmatbaho va esdalik sovg'alari ham tantanali ravishda topshirildi. Bo'lib o'tgan tadbir davomida Hasanboy Do'smatov ham so'zga chiqib, erishgan barcha yutuqlarining tag zamirida davlatimiz rahbari tomonidan sportga qaratilayotgan yuksak e'tibor natijasi ekanligini alohida e'tirof etdi. Bundan tashqari, bugungi kunda har bir soha kabi ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar uchun ham sport bilan shug'ullanishlari uchun yaratib berilayotgan shart-sharoitlardan unumli foydalanishlari hamda xodimlar o'z farzandlarini ham sport bilan doimiy ravishda mashg'ul bo'lishlariga imkoniyat yaratib berishlari lozimligi bo'yicha motivatsiya beradigan fikr va hayotiy tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Darhaqiqat, Parij Olimpiadasida Hasanboy Do'smatovning har bir jangini yuragida vatanparvarlik hissi jo'sh urgan yurtdoshlarimiz katta hayajon va qiziqish bilan kuzatib bordilar. Boks olamida professor deya e'tirof etilayotgan iqtidor egasi haqiqatan buni amalda yana bir bor isbotlab, barcha raqiblarini yer tishlatib, ikkinchi bor olimpiada chempionligini qo'lga kiritdi. Bu esa har bir vatandoshimizda faxr iftixor tuyg'ularini uyg'otadi. Bugun tadbirimiz ichki ishlar xodimlari bilan o'tdi. Bu yerga taklif qilib, shu olimpiadadan keyin tafsilot haqida gaplashdik. Sport mana ko'rib turasizlar, yurtboshimiz tomonidan juda ham katta e'tiborlar qaratilyapti. Bundan unumli foydalanib, mana bayrog'imizni, yurtimizni tanitsa bo'ladigan sharoitlar bo'lyapti. Xodimlarning bolalariga ham omad tilaymiz. Ular ham bizga o'xshagan chempion bo'lib, tanimiz bayrog'ini yuqori ko'tarsin. Shu o'rinda Hasanboy Do'smatovga kelgusi nufuzli musobaqalarda ham davlatimiz bayrog'ini doimiy yuqori ko'tarishida kuch-g'ayrat hamda omad yor bo'lishini tilab qolamiz.